بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. İbn-i Cevzi rahimahullah'ını Telbis-ül İblis kitabından ötken derste sünnetini lazım tutuşluk hakkındaki babtu okudik. Bugün bir ders ikinci bab Fî zemmil bid'i vel mubtedi'in bid'at ve bid'atçilerinin yomonlanganligi hakkındaki bab. Bid'at aslında lugavi manası ihtiradı yani. Bir narsani ya'ni ixtiro qilib yangitdan paydo qilib chiqishlik. Bid'at deganda biz bu yerda shar'iy bid'atni gapiramiz. Har qanday ixtiro emas. Shuning uchun ham fuqaholar, Imom Shotibiy, boshqa fuqaholar bid'atga qo'ygan ta'riflarida tariqatun fid-din tudohi shari'ata yuqsadu bis-suluki 'alayha at-ta'abbud. Bid'at ta'rif mana shu bo'ladi. Bid'at nima desa, dinda yo'l chiqarish. U mana mashina yasagan, telefon yasagan, u narsalar u bid'at degan narsaga kirmaydi mutlaqo. U dinda yo'l chiqaradi. Tariqatun fid-din. O'shani shariatga o'xshatib oladi. Tudohi shariatda degan. Va o'shanda yurganda ibodat maqsad qiladi. Shu bir ibodat bo'ladi deb o'ylaydi. Ana shu narsani nima deyiladi? Bid'at deyiladi. Shundan isnod bilan bu kishi zikr qildilar. Oyisha radhiyallohu anhodan. Oyisha radhiyallohu anha aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man ahdasa fi amrina ma laysa fihi" فَهُوَ رَدْ. Kim bizning dinimizda, bizning ishimizda deganda dinimizda ya'ni unda bo'lmagan bir ishni yangitdan paydo qilsa u rad qilinadi dedilar. Bo'lmaganmi? Dana dinda deyapti-da bu yerda ham. Dunyoda emas. Dunyoda Rasulullohning so'zlari bor bizda. Antum a'lamu bi shu'uni dunyakum deganlar. Dunyolaring ishini o'zlaring yaxshi bilasizlar. Paydo qilavermaysizmi? Xohlaganingizcha qilavering. Dunyo ishida. Lekin mana fi amrina dinimizda degan. Dinimizda undan bo'lmagan narsani paydo qilsa u rad qilinadi dedilar. Va xuddi shu hadis yana Oyisha radhiyallohu anhudan kelyapti. Ikkinchi hadis ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, yana man ahdasa fi amrina hadha ma laysa fi minhu fa huwa rad. Kim bizning bu dinimizda undan bo'lmagan narsani paydo qilsa u rad qilinadi dedilar. Endi ba'zilar haligi cho'kayotgan odam cho'pga osilgandek bid'atni bir men paydo qilmaganman. Men faqat shu aytilgan ishni qilyapman deb qiluvchilar chiqadi. Masalan, hozirgi kunda ba'zi bid'atlarni qilib yurgan odamlarga bu bid'at, buni rad qilish kerak desangiz, ular aytadiki, uni men qilmaganman. Rasululloh hadisda kim paydo qilsa deganlar. Paydo qilganga ayt deydi. Menga gapirma deydi go'yoki ya'ni. Chunki hadisda nima dedi Rasululloh? Kim paydo qilsa dedi. Sen unga gapir, menga gapirma deydi. O'sha insonlarga raddiya mana boshqa rivoyatda kelgan u hadis ham Oyisha radhiyallohu anhudan undan keyingi hadisda mana man fa'ala amron laysa alayhi amruna fa huwa rad deyapti mana. Kim qilsa farqi yo'q, u paydo qilganmi yoki birov paydo qilganini qilyaptimi, u qildimi tamom. Kim bir ishni qilsa, bizni ishimizga to'g'ri kelmasa u rad qilinadi deganlar. Mana bu hadis raddiya yuqoridagi da'voga. Men qilmadim, sen qilding. Men paydo qilmadim, sen paydo qilding degan gap ketmaydi ya'ni. Yana isnod bilan Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhumodan rivoyat qildilar. U kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan aytdilarki, "Man rog'iba an sunnati falaysa minni." Kim sunnatimdan yuz o'girsa, mendan emas dedilar. Rog'iba an sunnati degani nima? Sunnatdan yuz o'girsa, voz kechsa, bu mendan emas dedilar. Sunnat deganda bu yerda din degan ma'no nazarda tutilyapti. Yuqoridagi biz fuqaholardagi haligi sunnat emas. Sunnat deganda fuqaholarda nima tushuniladi? Shunchaki mana bir qilsa ham bo'ladigan, qilmasa ham gunohkor bo'lmaydigan shunaqa ish tushuniladi, unaqa emas. Bu yerda sunnat deganda shu din, kim shundan yuz o'girsa u mendan emas deyapti. Yuz o'girish qanaqa bo'ladi? Bir odam ochishasiga menga kerak emas bu demaydi. Shu bilan qanoat qilmaydi. Sunnatda bor bilan qanoat qilmaydi. Yo'q, boshqacharoq qilish kerak. Yangi ishlarni chiqaraveradi. Masalan,
mana mavlud chiqaruvchilarda doim aytamiz bu mavlud qiladiganlar. Hay Rasulullohga salovatku, Rasululloh siyratini o'rganyapmizku deydi. Shunaqa da'volarni qiladi. Xo'p, Rasululloh siyratini o'rganyapsan. Sunnatga muvofiq o'rgan, qoniqmaydi. Ya'ni sunnatga muvofiq kitobdan o'rgandi. Sunnatga muvofiq salovat ayt. Yo'q, unga qoniqmaydi. Ana shu ma'no nazarda tutyapti deydi. Kim shu qoniqmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlariga shundan yuz o'girsa, u mendan emas deyaptilar, ya'ni. Chunki bunda Rasulullohga ta'na bor, go'yoki u kishidan ko'ra men qoyillatib qilaman. U kishidan ko'ra yaxshiroq qilib qilaman deb. Chunki shu hadisda o'zi sababi vurudi deyiladi. Hadisni kelish sababi shunga dalolat qiladi. Bu hadisni sababi shundaki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga, ayollari oldilariga kelib, 3 kishi Rasulullohning ibodatlari haqida so'ragan. Keyin ibodatlarni kam sanagan deb bo'lib, kannahum yataqallu kam sanaganda bo'lishib, biri aytganki, amma ana fara'ata zavajun desa, men endi ayollarga uylanmayman degan. O'zicha ko'proq ibodat qilaman degan. Ikkinchisi aytganki, men endi roza tinimsiz roza tutaman. Uchinchisi aytganki, men hech uxlamayman degan. Shunda Rasululloh shu gapni aytganlar, kim meni sunnatimdan yuz o'girsa deb. Ya'ni yuz o'girish hol shunaqa ekanki, qoniqmasa, ya'ni ana shu mendan emas deganlar. Bidat o'zi shundan chiqadi-da, sunnatga qoniqmaslikni. Yana keyingi hadisda Irboz ibn Soriyadan rivoyat qilyaptilar. Irboz ibn Soriyaki u kishi to'g'risida mana bu oyat tushgan. U kishi va u kishiga o'xshagan kishilar haqida. La ala va la ala allazina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. Haligi Tabuk g'azotida bir guruh sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelgan. Jangga chiqamiz, bizga ulov bering deyishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ulov yo'q menda deganlar. Haligilar shunda yig'ilib qaytib ketishgan. Ulov yo'q ekan bizga jangga chiqishimizga deb. O'shalarga Alloh taolo aytayaptiki, sizni oldingizga ulov bering deb kelganda, siz men ulov topolmayapman degan kishilaringizga gunoh yo'q jangga chiqmasalar ham degan. Ya'ni hattoki Alloh ularga mana gunoh yo'qligini bashorat berib qo'ygan sahobalardan birida u. Kim? Irbos ibn Sariya radhiyallohu an. Shu kishidan hadis rivoyat qilinyapti. Shu kishini oldiga keldik deyap, tobiylardan biri Hujr ibn Hujr aytayapti. U kishini oldiga keldik va aytdikki, biz sizni ziyoratingizga keldik. Sizni ko'rgani keldik, sizdan biror narsa iqtibos qilgani keldik. Iqtibos degani bir foyda olgani. Bir foyda olgani keldik sizni oldingizga deyap. Muqtabisin. Qol Irboz, shunda Irboz aytdilarki, bitta hadis aytib beryapti-da mana. Solla bina Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam as-subha zata yawmin. Bir kuni Bomdodni o'qidilar Rasululloh bizga. So'ngra bizga yuzlandilar, bizga mau'iza qildilar. Mau'iza balig'o, ya'ni kuchli mau'iza qildilar. Chiroylik, kuchli. Balig' degani yetib boradigan deganida. Balig' degani masalan baqiradigan degani emas, yoki chiroyli gapiradigan degani emas, shu yetib boradi odamga. Gapirganda yetib boradi. Ana shu nima deyiladi? Balig' deyiladi. Shu yetib boradigan qilib bir mau'iza qildilar. Undan ko'zlar yoshi oqdi deyapti mana. Yetib borgandan-da, ya'ni zarafat minhal uyunu va vajilat minhal qulubu. Qalblar titradi shundan deb. Shunda kimdir aytdiki, ya Rasululloh, bu go'yoki vidolashuv mavizasidek bo'ldi bu. Bizga nima ahd qilasiz dedilar. Vidolashuv mavizasi deganda masalan bir odam bilan vidolashayotganingizda qanday hali ko'nglingiz yumshab ketib yig'lab yuborasiz-u? O'shanaqangi ta'sirli mavoiza bo'ldi demoqchi-da. Shuning uchun bizga nima bir ahd qilasiz, nimani buyurasiz bizga dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, usikum bi taqvalloh. Sizlarga Allohni Allohga taqvo qilishni vasiyat qilaman dedilar. Va amirlarni buyrug'ini eshitib itoat qilishlikdi. Agar amir Habashiy qul bo'lsa ham, qop qora bir qul, lekin musulmon amirmi? Tamam, shunga itoat qilinadi. Fa innahu man ya'ish ba'di fa sayara ikhtilafan katira. Chunki kim mendan keyin yashasa, ko'p ixtiloflarni ko'radi. Mana yuqorida bir muhim nuqta bor-da. Agarchi bir qora qul bo'lsa ham dedi-yu, shunga itoat qilasan. Musulmon amirmi? Seni shariatga buyuryaptimi? Itoat qilasan degan. Chunki hozirgi kunda mana da'volarda ko'pini yakson qilib tashlaydi mana shu hadis. Chiqib olib masalan, ba'zilar xalifa unday bo'lish kerak, xalifa bunday bo'lish kerak, amir unday bo'lish kerak, amir bunday bo'lish kerak deyuradi-yu. U da'volar qachon bizga hamma narsa mana bisyor bo'lib turgan bo'lsa ekan, biz kofirlardan dushmanimiz yo'q. Yoki kofirlardan dushmanimizga kifoya qiladigan kuchimiz bor, hamma narsa taxt tayyor bizga. Ana endi ixtiyor qilishga imkoniyatimiz bor. Mana to'rttasi turibdi nomzodlikka, xalifalikka. Ana shunda biz ixtiyor qilamiz. Mana bunisini emas, bunisini, qorasini emas, unisini, unisini. Mana shunaqa ixtiyor qilishga haqqimiz bo'ladi. Lekin boshqa imkoniyatimiz yo'qmi?
qora qul bo'lsa ham, boshqa rivoyatlarda kelgan ka'anna ra'suhu zabiba degan. Xuddiki boshi mayizdek qop qora. Boshi mayizdek qop qora bir qul bo'lsa ham o'shanga itoat qilasan degan. Bu degani nima degani? Asli amir, asli xalifa qanaqa bo'lish kerak? Qurayshdan bo'lish kerak. Asli. Al-aymatu min Quraysh, Rasululloh hadisida aytganlaridek, imomlar, xalifalar asli Qurayshdan bo'ladi deganlar. Bu hadisda ishora bo'lyaptiki, lekin shu bitta odam amir bo'lib turibdimi, titkilamaysan. Bu Qurayshiymi o'zi? Bu qora ekan-ku. Qurayshiylar qora bo'lmasligi kerak. Bu Habash ekan-ku. Unaqa gap ketmaydi. Shu amir bo'lib turibdimi, itoat qilinadi. Habash bo'lsa ham. Agarchi degan ma'no yotibdi buni ostida, ya'ni. Chunki shunday qilmasa, mana hadis davomida kelgan ma'no ko'rinadi. Sizlardan kim mendan keyin yashasa, ko'p ixtiloflarni ko'radi, deyaptilar. O'shandan chiqadi-da. Hamma o'zi xohlagandek qilishni xohlaydi. Ko'p ixtiloflarni ko'radi. Endi nima qilish kerak ixtilof chiqqan paytda? Kelib tortish kerakmi? Yo'q. Alaykum bi sunnati degan. Sizlar meni sunnatimni lozim tutdinglar va xulafai roshidinni hidoyatlangan kishilarni, mendan keyingilarni sunnatini lozim tutdinglar. Sunnat deganda bu yerda nima nazarda tutilyapti? Yo'li. O'shalarning yo'lini lozim tutdinglar. Fatamassaku biha, shuni mahkam tutdinglar. Va addu alayha bin nawajis, shuni jahchishlaring bilan mahkam tutinglar. Buni ma'nosini aytdik-ku. Nimaga masalan shu ushlanglar degandan keyin ham qonim qosidan jahchish bilan mahkam tutinglar degan? Chunki siz sunnat shunaqa narsaki, qo'lingizga olganingizdan keyin sizni qo'lingizga berib qo'yishmaydi uni, ha, yuraver. Masalan, inson shuning uchun tadabbur qilish kerak. Sunnatga kirganingizga, ya'ni Rasulullohning yo'liga kirganingizga masalan 10 yil bo'ldi. 20 yil bo'ldi. Shundan beri sizni qo'lingizga tutqizib qo'yilib, xotirjam yurmaysiz siz. Agar shuni tishingiz bilan tishlaydigan darajada mahkam tutmagan bo'lsangiz, bilingki, sizni qo'lingizdan qashal olib qo'yilgan bu. Siz bilmay yuribsiz. Buni tortqiluvchilar ko'p deganida. Qachon bir narsani ushlab, uni tishga tishlashga muhtoj bo'lasiz, sizga qarshi turib uni qancha inson tortayotgan bo'ladi sizdan. Sizdan tortolmoqchi bo'layotgan bo'ladi. Ana shunda siz uni mahkam ushlasiz, hattoki tishingiz bilan tishlashligingiz kerak. Shuning uchun mana shu ma'noda aytilyapti. Haligi yuqoridagi ixtiloflar sizdan olib qo'yadi sunnatni, ya'ni mahkam tish bilan tishlanglar degan. Iyakum va muhdasatil umur, yangi paydo bo'ladigan ishlardan saqlaninglar degan. Har xil da'volar ostida unday edi, bunday edi degan har xil o'zlarcha hujjatlar ostida yangi paydo bo'laveradi ishlar. Menda ham yuqoridagi diniy ishlar. Ana shulardan saqlaninglar, fa inna kulla muhdasatin bid'a. Har qanday paydo bo'lgan bu ishlar, ya'ni diniy ishlar bu bid'at deyiladi. Va kullu bid'atin dalala. Va har qanday bid'at esa zalolat deyiladi. Qala at-Tirmidhi, hadha hadisun hasanun sahih. Mana bu hasan sahih hadis bo'ladi. Keyingi hadis ham Abu Wa'il ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilyapti. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytlarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ana faratukum alal hawdi va la yahtalijanna rijalun duni fa aqulu ya rab ashabi fa yuqal innaka la tadri ma ahdathu ba'dak." Akhrajahu fi sahihayn. Rasululloh aytlarki, men havuzni oldida sizlarni kutib turuvchiman. Farot degani bir inson masalan hammadan oldin bir manzilga borib insonlarni kutib turadi-yu. Yetakchi bo'ladi. O'sha insonni farot deyiladi. Ya'ni men sizlarni havuz oldida yetaklovchilaringman deganlar. Havuzga yetalab keladilar. Havuz nima? Qiyomatdagi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning havuzlari, mu'minlar undan ichadigan havuz. Bu Kavsar daryosidan unga quyiladi. Ana shu havuzni oldida sizlarni kutaman dedilar va mening qarshimda dunyan. Meni qarshimda bir insonlar to'silinadi, olib ketib qolinadi. Haligi kelyapti Rasululloh taologa qarab havuzga shu ushlab orqaga olib ketib qolinadi. Shunda aytamanki, ey Robbim, bu sahobalarim-ku deyman. Hattoki mana sahobalar, hattoki olib ketib qolinyapti havuz oldidan tortkilab. Sahobalarim-ku, nimaga bular olib ketib qolinyapti deganimda aytiladiki, sizdan keyin bular nimalar paydo qilganligini bilmaysiz deyiladi. Bu hattoki mana sahobalarda haligi nomida sahobiy bo'lgan, lekin keyinchalik murtad bo'lganlar bo'ldi-yu. Zakot bermaganlar, masalan, hajjatda bo'lganlar, 100 minglagan sahobalar bor edi. Rasululloh vafot etgandan keyin ularda ba'zilar murtad bo'lgan. Ana shunaqa insonlar haqida aytilgan. Endi boshqalar batariqa alo deganida, Rasulullohni ko'rgan, u kishiga iymon keltirgan, u kishining og'zlaridan eshitgan insonlar havuz oldidan olib ketib qolinyapti mana. Boshqalarda batariqa alo bu narsa bo'lishligi mumkin. Nima bilan bo'lar ekan? U kishidan keyin paydo qilgan ish bilan bo'lar ekan mana. Bu nima degani? U kishidan keyin paydo qilingan ish bid'at degani. Ana shu Rasulullohdan keyin paydo qilingan bid'at, hattoki gohida kufr darajasiga borib yetadi, shu bilan Rasulullohdan va havuzdan mahrum bo'lish darajasiga yetadi. Sahihayn da rivoyat qilingan bu.
boshqa rivoyatlarda kelgan fasuhqan fasuhqan liman baddala ba'di va g'ayra. Shunda Rasululloh sallam aytadilar. Halokat bo'lsin, halokat bo'lsin mendan keyin o'zgartirgan insonlar bo'lsa dedilar. Agar dinni shunaqangi bidat xurofotlar chiqarishgan bo'lsa. Xo'p, yana shunga tegishlik bir bo'lim. Isnodi bilan Abdulloh ibn Muharris, Muharris roziyallohu anhu dan aytdilarki يذهب الدين سنة سنة كما يذهب الحبل قوة قوة. Kishi aytgan ekanlarki, din sunnatma sunnat yo'qola boradi. Bitta tark qilasiz, sizdan keyin farzandingiz kelib yana bittani tark qiladi, uchinchi avlod kelib yana bitta sunnatni tark qiladi. Shunaqa bo'lib din sunnat sunnat bo'lib yuqori boradi, xuddiki arqon bog'ichma bog'ich uzilib borganidek. Mana arqonga qarasangiz, bir qalin arqon bo'lsa, minglagan iplardan to'qilgan aslida u. Shu iplarni bittasi uzilsa nima qildi deysiz? Yana bittasi uziladi, yana bittasi uziladi, oxiri hali arqon uzilib ketadi. Ana shunaqa bo'lib din ham sunnatmi sunnat bo'lib yo'qolib ketadi deganlar. Buni boshqa bir hadisda Rasululloh batafsil aytganlarda, latun qadan urul islam urvatan urvatan. Islom bog'ichlari xuddiki arqonning iplari bo'lganidek, bog'ichma bog'ich uzilib boradi deganlar. Avval va hal hukm birinchi uzilaydigan islomning bog'ichi hukm deganlar. Ya'ni odamlar Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmay qo'yadi. Birinchi tushib ketadi odamlarni ichidan. Axiru ha solat deganlar. Eng oxirgi uzilaydigan bog'ichi bo'lsa namoz deganlar. Namoz demak islom arqonining eng oxirgi tolasi. O'sha uzildimi? Islom arqoni sizdan uzildi degani. Ya'ni siz Allohdan uzildingiz degani. Yana shunaqa isnod bilan tovusdan rivoyat qilyaptilar. Ahmad ibn Hanbal Abdurrazzoqdan bu Ma'mardan kana tavus jalisan va indahu ibnuhu. Tavus u kishi shu tobiinlardan-da. Tavus rahimahulloh o'tirgandilar, oldida o'g'li ham o'tirgandi. Shunda mu'tazililardan bir kishi kelib qoldida, bir narsa to'g'risida gapira ketdi. Endi mu'tazili mu'tazililik haqida gapiradi, boshqa nima haqida gapiradi? O'zining e'tiqodini gapiradi. Shunaqangi bid'at mu'tazililik haqida gapirib ketgandan keyin tavus ikki qo'lini ikki quloqiga kirgizib oldi, eshitmaydigan haligini gapini. O'g'liga ham aytdiki, ey o'g'lim, ikki barmog'ingni shu ikki quloqingga tiqib olgin, hattoki o'shani gapidan biror narsani eshitib qo'ymagin, chunki qalb zaif degan. Bir maraz kirib qolsa, urilaveradi shu qalbda, ya'ni oxiri eng yaxshisi shu ekan deyorishadi. Ana bu ba'zilar shu masalan, haqiqatni izlaylik, haqiqatni izlash kerak-ku degan da'vo bilan hammani eshitib yuraveradi-da. Haqiqatni izlang to'g'ri, lekin haqiqatni izlashligingiz insonlarni fikrini, insonlarni ra'yini izlashlik bo'lmasin, Qur'on sunnatni izlash bo'lsin. Odamlar shunda xato qilib qo'yadi. Insonlarning gapini, insonlarning ra'yini izlab eshitib yuradi-da, keyin adashib yuradi. Haqiqatni izlaganman, topganman deb yuradi. Keyin aytdiki, tovus, ey o'g'lim, qattiqroq tiqqiloqingga qo'lingni dedi. Shu qattiqroq deyurdi, hatto haligi odam turib ketdi deydi. O'zimga o'zim gapirdim, nima qilaman deb turib ketganda hatto ya'ni قال حنبل وحدثنا محمد بن داود حدثنا عيسى بن علي الضبي قال كان رجل معنا يختلف الى ابراهيم bir kishi bor edi biz bilan ibrohim oldiga borib kelib yurar edi shunda ibrohimga xabar yetdiki bu odam murjiylikka kirib ketibdi ekan bir bo'lsa ibrohimun nahoi bu kishi tobiinlardan ya'ni shu murjiylikka kirib qopti bu odam degan xabar yetdi ibrohimun nahoi edi oldiga kelib yuradiganlardan bir kishida ya'ni o'sha murjiylikka kirib qopti degan xabar yetganda Ibrohim ibn Nahoya unga aytgan ekan, agar bizni oldimizdan tursang, qaytib kelma bu yerga degan ekan. O'sha odamga-da murjiylikka kirib qoldi degan gap chiqqanda, ya'ni. Qala hanbal va haddasina Muhammad ibn Davud al-Haddai qala qultu li Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyaynaga aytdim, deyapti. Mana odam qadar haqida gapiryapti, Ibrohim ibn Abu Yahyo degan odam. Shunda Sufyan ibn Uyayna aytgan ekan, odamlarga buni ishini tantirib qo'yinglar degan ekan va Allohdan menga ofiyat so'ranglar degan ekan. Endi bu kishilarni qarang, birovga aybini aytishlik bilan va o'zidan kibrni man qilish o'rtasini jamlagan. Hozir odamlar bor, birovga aybini aytaman deydi-da, o'zi mutakabbirga aylanib ketadi. O'zi mamansirab ketadi-da, birov aybini aytaman deb. Lekin u kishi uni aybini odamlarga tarqatinglar-da deyapti mana. Menga esa ofiyat so'ranglar deyapti. O'zini ham shunaqangi mamansirashlikdan panoh tilayapti-da. Menga ofiyat so'ranglar va uni aybini odamlarga tantib qo'yinglar deyapti. Bu birovni aybini izlashga kirmaydi. Masalan, zinokorni zinosini berkitish buyurilgan kerak bo'lsa shariatda. O'g'rini kerak bo'lsa, o'g'irligini ham berkitish buyurilgan. Agar o'sha tavba qilayotgan bo'lsa. Lekin
inson dinda chiqargan ishini bekitilmaydi. Nima uchun? Chunki bunda odamlarda ko'pini aldash bo'lib qoladi. Odamlarni adashtirish bo'lib qoladi. Chunki bid'atchini bid'atini aytilish kerak. Shuning uchun ham jarh va ta'dil ilmi bor muhaddislarda. Roviylarda shunaqangi mazhabimi, e'tiqodimi, hamma qilgan qilmishlarini bayon qilishadi. قال حنبل وحدثنا سعدوي حدثنا صالح المري قال دخل رجل على ابن سيرين بر آدم محمد ابن سيرين oldiga kirdi tobiin bu Muhammad ibn Sirin men o'tirgandim deyapti bir odam kirib qoldi ibn Sirin oldiga kirib qadar boblardan bir bobni ochdi haligi odam shu gapira ketdi shu qadar haqida qadar bunday edim deydi deb shu xabarlarni tashlay boshlagan shuni Muhammad ibn Sirin aytgan ekan yo sen turib ketasan yo biz turib ketamiz shu yerdan degan imma antaqum imma annaqum chunki bunaqangi narsalarga sho'ng'ishda oldida o'tirib bo'lmaydi Alloh taolo oyatda aytib qo'ydi-yu qad nazzala alaykum fil kitob an idza sami'tum ayatilla yukfar biha wa yastazu biha fala taqudu ma'hum kitobda oyat nozil qildi Allohning oyatlari istizo qilinyaptimi kofir bo'linyaptimi shunaqangi bid'at xurofot gapirilib u yerda o'tirmanglar dedi innakum idza mitluhum o'tirsanglar ularni bittasi bo'lib qolasizlar degan hop Yana Sallam ibn Abi Muti'dan rivoyat qildi. Kishi aytdilarki, ahlul ahvo bo'lgan, ya'ni ahlul ahvo degan ahli bid'at degani. Ahli bid'at bo'lgan kishilardan bir kishi Ayyub Sixtiyoniga aytdi. Bir og'iz gap gapirsam maylimi sizga dedi. Mana ularda ham shunaqa gap bor-da, Hizbut Tahrirda ham. Siz do'zga kelib bir eshit mendan deydi-da. Yoki shu bir o'qib chiq mana kitobimni senga beray deydi. Shu bir marta ya'ni sizga bir og'iz gap gapirsam maylimi deganda yo'q degan ekan. Vala nisfu kalima degan. Yarimta kalima ham eshitmayman sendan degan. Chunki o'sha qalbga maraz tashaydi. Siz o'zingiz o'ylamagan tomoningizdan qalbingizga shubha tashaydi ya'ni. Siz Qur'on sunnatni o'zingiz bilasizmi? Boshqaning fikriga muhtoj emassiz. Muhtoj bo'lsangiz, avvalgilarning fikriga muhtojsiz. Hozir chiqqan odamning fikriga emas. Undan bir yaxshilikni topaman deb o'tirmang ya'ni. Yaxshilik topgan taqdirda ham undan topadigan yaxshiligingizni o'sha avvalgilardan topasiz. Shuning uchun bu yerda haqiqat yo'qolib ketadi deb qo'rqmang. Bir bid'atchidan gapni eshitmasa ya'ni. Qala ibn Rashid va haddasana Abu Sa'id al-Ashaj, haddasana Yahya ibn Yaman an Muhallad ibn Husayn an Hisham ibn Hassan an Ayyub al-Sixtiyoni. Ayyub al-Sixtiyonidan yana. Mazdada sahibu bid'atin ijtihadan illa zada min Alloh azza va jalla bu'dan. Bid'at sohibi qanchalik ijtihodi ziyoda bo'lsa, Allohdan shunchalik yiroqligi ziyoda bo'ladi degan. Haligi bid'atchi ijtihod qilib yuradi-yu, bid'atga qarab to'riga ketaveradi-da, shunda shunchalik Allohdan uzoqlashib ketaveradi deyapdi. Buni ham yuqoridagi Ayyub Sixtiyoni aytdi. Ya'ni yuqoridagi ma'noni asli shu imomlarda bor-da, ya'ni bid'atchini oldida o'tirmaslik, uni gapini eshitmaslik degan narsa. Imom Ahmad shuning uchun mana hozirgi kunda ham ko'p aytiladi odamlarga, odamlar mana firqalar haqida so'rab chiqaveradi-da. U nima edi, bu nima edi deb so'rab chiqaveradi. O'sha firqalar haqida so'rab chiqaverishlik firqalarning sha'nini ko'tarish bo'ladi. Odamlarga sen tanimaganiga ham tanitib qo'yibsan shu firqalarni, uni sha'nini ko'taryapsan. Imom Ahmad shuning uchun ham ahli bid'at bilan munozara qilmagan va ularning fikrini tarqatmagan va kalomini o'shalarda odamlar ichida gapirib yurmagan. Mana bid'atchi unday, mana bid'atchi bunday deb. Chunki shuning nomini tarqatib qo'yasan degan. Ibn Taymiyya rahimahulloh taolo shuning uchun umrlarining oxirlarida qamoqda yotib aytgan gaplari bor. La istaqbaltu min amri mastadbartu degan. Agar shu o'tmishimni qaytarib olganda edi degan. Ibn Taymiyya umri bo'yi shu bid'atchilarni rad qilish bilan o'tganda birorta bid'atchidan tortishmagan bo'lardim degan. Nima qilardingiz desa shu Qur'onni olib tadabbur qilardim degan. Shu Qur'onni olib sen odamlarga tadabbur qilib, bid'atchi bilan tortishadigan vaqtingni odamlarga shu Qur'onni tarqatishga sarflasang, bid'at o'zidan o'zi qolib ketadi degan. U bid'atni qaysi bir bilan tortishasiz? Chiqaveradi, shaytonning yo'llari kun tugamaydi. Qaysi bir bilan tortishasiz? Shuning uchun aytayaptiki, shu kuchni, shu himmatni, sunnatni tarqatishga sarflagin, bid'at o'zidan yo'qoladi degan. Va yana odamlarning ichida yana yomonotlik bo'lmaysiz ham. Bo'lmasam hamma sizni qo'l bilan begiz qilib, bu hech kimni qo'ymaydi o'z holiga, hammaga ta'na qilaveradi degan nomni orttirasiz-da. Shuning uchun ya'ni sunnatni tarqatish kerak aslida. Keyin Sufyon as-Sauridan rivoyat qilyapti. Qala al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Al-ma'siyah yusabu minha wal-bid'a la yusabu minha. Yusabu o'sha yutabu ma'nosini beradi. Sizlarda yutabu bo'lsa, u ham to'g'ri.
Bid'at shaytonga, iblisga ma'siyatdan da suyuklik deyapti. Bir bid'atni chiqarish, bir ma'siyat qilishdan da iblisga suyuklik. Nimaga desa, ma'siyatdan tavba qilinadi-da, ammo bid'atdan tavba qilinmaydi. Ya'ni ma'siyat qilgan odam baribir o'zini men shu osiyman deydi-da, his qiladi, tavba qiladi. Lekin bid'atchi o'zini men to'g'riman deb yuraveradi-da, u kerilib. Tavba qilmaydi. To'g'ri yo'lda yuribman o'yladi-da. Shuning uchun shaytonga bid'atchi suyukliroq deyapti. Buni ma'nosini asli Ibn Taymiyya rahimahullohdan ham o'tdi-ku, haliga sufilar bilan munozara qilganda sufilar xursand bo'lib, biz odamlarni mana zinokorni, o'g'rini mana biz insofga keltirdik deyishadi. Mana endi masjidda o'tirib zikr qilib, haliga o'zini bid'at ishlarini qilib o'tirishibdi deyishganda Ibn Taymiyya aytgan, oldin yaxshiroq edi bu degan u. Oldin shu aroq ichgan, zino qilgan bo'lsa, shu men osiyman, men notavonman deb o'zini his qilib yuradi-da. Ayni sizlar bo'lsa, buni shundan yo'lga tiqdinglarki, endi bu mushrik bo'lib yuribdi, o'zini tavhiddaman deb yuribdi deganda. U tavba qilmaydi endi bu. Keyin yana Muammal ibn Ismoildan keltiryapman. Mata Abdul Aziz ibn Abi Davud. Abdul Aziz ibn Davud degan odam o'lganda, u kishining janozasi dedim deyapti. Hattoki bir u kishini Safo eshigi oldiga olib kelib qo'yildi janozasini. Odamlar saf tortdi. Shunda Sufyon Savri kelib qoldi janozaga. Odamlar Sufyon keldi, Sufyon keldi deb qolishdi deyapti. Endi mashhur odam bo'lganda u kishi ya'ni saflarda yorib o'tdi-da, janozaga qarab boryapti. Saflarda yorib o'tdi-da, odamlar o'kishiga qarab turdi, janozani oldiga keldi-da, namoz o'qimay turib oldi, deyapti. Nima uchun? Chunki o'kishiga, o'sha o'lgan odamga, hali janozasi o'qilayotgan odamga murjiylik degan tuhmat bor edi, deyapti. Shuning uchun janozasini o'qimadi, deyapti. Nima uchun endi janozasini o'qimasa orqada o'tirsa bo'lmaymi desa, yo'q, shunaqangi ahli ilm, ahli fazl bo'lgan odamlar ko'rsatib qo'yish kerak, bidalchining oqibati qanaqa bo'lishini. Aynan safni yorib kelib, hammani ko'ziga ko'rinib o'tirib oldi janoza oldiga borib, o'qimadi. Nima uchun? Shu bid'at ahlini ko'rib qo'yasin, oqibat qanaqa bo'lishini degan ma'noda. Yana isnod bilan rivoyat qildilar, Ahmad ibn Abdullohdan eshitdim deyapti. Sami'tu Shu'ayb ibn Harbin yaqul, sami'tu Sufyan as-Sawri yaqul. Sufyan as-Sawridan Man sami'a min mubtadi'in lam yanfa'uhu Allohu bima sami'a. Kim bir bid'atchidan eshitsa, Alloh eshitgan narsasini hech qachon unga manfaatli qilmaydi, deyapti. Ba'zilar aytadi-yu, masalan, "Ha, biz eshituramiz, ajratib olamiz, yaxshisi nima, yomoni nima", deydi-yu. Bunaqa gap ketmaydi, u foyda bo'lishi qiyin. Bunaqa yaxshisi ham sizga foydali bo'lishligi qiyin, ya'ni. Wa man safahahu faqad naqadha al-islam urvatan urvatan. Kim bid'atchi bilan qo'l berishib ko'rishsa, islomni bog'ichma-bog'ich buzibdi, dedi. Nimaga siz qo'l berib ko'rishasiz? Xususan siz odamlarda ichida bir mavqelik odam bo'lsangiz, odamlar sizga ko'zini tikib qaraydigan odam bo'lsangiz, bir bid'atchi bilan qo'l berishib, shu bilan osh qatiq bo'lib yursangiz, bu narsa avom odamlarga bir fikr beradiki, shu odam yaxshi odam ekan degan bir tushuncha beradi. Shuning uchun odamlar keyin o'sha gapiga ergasha boshlaydi bid'atchini. Ha, nimaga desa, ha, mana masalan domlamiz yuribdi-yu, shu bilan qo'l berib ko'rishib deydi-da. Natijada siz shu islomni bog'ichini bog'ichma-bog'ich yeyishatgan bo'lasiz, deydi. أخبرنا محمد بن ناصر أخبرنا أحمد بن أحمد أخبرنا أحمد بن عبد الله الأصفهاني حدثنا إسماعيل بن أحمد أخبرنا عبد الله محمد حدثنا سعيد الكريري قال مرض سليمان التيمي فبكى في مرضه بكاء شديدا. سليمان التيمي كسل بولب كسل لغلرده قطق يغلدلر ديابد. شنو كشو قايت لديكي نمسزن يغلد يابد ديگن علمدن قرق يابسز منمك يغلد يابسز ديگن. سليمان التيمي بكشو مشهور saraflarda imomlaridan. Shunda kishi yo'q degan. Lekin men qo'rqayotgan narsam shuki, ulundan qo'rqqan yo'q. Bir qadaringni oldidan o'tib shunga salom berib qo'ygandim, shundan qo'rqayapman Robbim hisob kitob qilishidan degan ekan. Bir qadariga salom berib qo'ygandim, deyapti. Endi odamlar hozir yahudga, nasroniyga salom berishda ham bir ayb sanamay qo'yganda, qadariga bir salom berishdan. Qadariylar aslida ixtilof bor, kofirmi, kofir emasmi? Ular har xil toifada chunki. O'tdi-ku aqida kitobida. Kofirlari ham bor, kofir bo'lmaganlari ham bor. Mubtadi, nima bo'lganda ham bid'atchilar, ya'ni. Hop, Muhammad ibn Bakr aytayaptilar. Fudayl ibn Yazdan aytayotganlarini eshitdim. Man jalasa ila sahibi bid'atin fahzaruhu. Kim bid'atchi bilan o'tirib bir joyda yurgan bo'lsa, undan ogoh bo'linglar degan. Bid'atchini o'zidan emas, u bilan o'tirib yurgan odamdan ham, deyapti. Bid'atchini o'zini qo'yib yuborasin dedi. Yana-da kim bir bid'atchi bilan o'tirib yurgan bo'lsa, shundan ogoh bo'linglar. Buni asosiy sunnatda ham bor-da.
İtban Malik tikiga Rasululloh va bir guruh sahobalar mehmonga borishgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz o'qitganlar İtban Malik ko'zi kirki ko'r kishi bo'lgan. Shunga Sahih Buxoriyda kelgan hadis bu. İmam o'tib namoz o'qib berganlar, u yerda bir masjid qilib berganlar. Sahobalar shunda ovqat yeb o'tirib, bir-birlariga qarab, "Ayna Malik ibn Duhayshin" deyishgan. Malik ibn Duhayshin degan odam qani? Degan bir-birlaridan so'rashgan. Shunda bir sahobiy aytganki, "Zaka munafiq, la yuhibbulloh va rasulah." Munofiq ku degan, Alloh rasulini yaxshi ko'rmaydi degan. Malik ibn Duhayshin. Rasululloh namozni tugatib, "Bisa man qulta" deganlar. "Nimaga unaqa deyapsan?" deganda, u inson "Alaysa yashhadu an la ilaha illalloh xolisan min qalbi?" qalbidan xolis la ilaha illalloh deb guvohlik bermaydimi deganlar. Shunda sahobiy aytganki, "Lekin munofiq" degan sahobiy, "Ya Rasululloh, lakinna lana rawuddahu va tawajjuhahu ila ilal munafiqin" degan. Biz uni munofiq deganimizga sabab shu odamni mehr muhabbatini, shu odamni yuzini biz munofiqlardan boshqaga qaratganini bilmaymiz, shuning uchun munofiq deyapmiz degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda bu gapga rad qilmaganlar, balki agar qalbidan xolis aytgan bo'lsa, lekin mu'min deb qo'yganlar. Lekin sahobalarda shu gapni bildiradiki, bu sahobalarda e'tiqod bo'lgan, faqat munofiqlar bilan osh qatiq bo'lish, ulardagiga bordi keldi qilib yurish bu munofiqlik alomatlaridan biri bo'ladi degan e'tiqod bo'lgan, ya'ni. Bu yerda ham shunga o'xshayapti-da hozir. Xo'p, Fuzayl ibn Niyozdan eshitdik, aytdilarki, Fuzayl ibn Niyoz bu kishi mashhur tobiylardan. U kishi aslida Fuzayl ibn Niyoz Samarqandda tug'ilgan deyishgan. Samarqandda bu kishi aslida bir qaroqchi odam bo'lgan. Bir ayolni yaxshi ko'rgan, o'sha ayolni yaxshi ko'rib, tomiga chiqib poylagan. O'sha ayolni keyin bir kun poylayotgan paytida bir qorini Qur'on o'qiyotganligini eshitib qolgan. Alam ya'ni lilladina amanu an taqsha'a qulubuhum li zikrillah. Iymon keltirganlarga fursat kelmadimiki, qalblari Allohni zikriga xushu qilishlik fursati kelmadimi deganda qaltirab ketib, bala degan shu joyda to'xtab, endi Alloh uchun men nazr qildim, Ka'badan chiqmayman degan. Shu bilan qaroqchilikni yig'ishtirib, Ka'baga borib, mana bu mujtahid olimga aylanib ketgan. Fuzayl ibn Niyoz. Balki bu kishi mana o'sha tasavvuf ilmida ham mo'tabar bir gaplari, mo'tabar har qanday bir sohada mo'tabar bir fiqhda ham, tafsirda ham shunaqa bir olim hisoblanadi. Aytganlarki, "Man ahabba sahiba bid'atin ahbatallohu amala." Kim bir bid'at sohibini yaxshi ko'rsa, Alloh uni amalini habata qiladi degan. Alloh uni amalini habata qiladi. Va islom nurini uni qalbidan chiqarib tashlaydi degan. Qalbidan islom nurini chiqarib tashlaydi. Va yana Fuzayldan eshitdik deyaptilar keyingi isnodda ham. Ra'aytu mubtadi'an fi tariqin idza ra'ayta mubtadi'an fi tariqin fakhuz fi tariqin akhar. Fuzayl ibn Niyoz aytayapti. Agar bir bid'atchini bir yo'lda ko'rib qolsang, boshqa yo'lga o'tib olgin deyapti. Bilan bir yo'lda ham yurmagin deyapti. Va la yurfa'u li sahibil bid'a ila Alloh azza va jalla amal. Bid'at sohibini Allohga amali ko'tarilmaydi deyapti. Kim bid'at sohibiga yordam bersa, islomni buzishga yordam beribdi. Islomni buzishga yordam beribdi degan. Va sami'tu rajulan yaqul lil Fuzayl, yana bir kishini eshitdik Fuzayl ibn Niyozga aytar ekan. Man zawwaja karimatahu min fasiqin faqad qata'a rahimaha. Karimatahu degani qizi degani. Yoki singlisi degani. Umumiyroq qilib aytsak, sizga hurmati bo'lgan har qanday ayol sizga karimangiz deyiladi. Singlizmi, opangizmi, qizizmi, xolangizning qizimi, ammangizning qizimi, kim bo'lsa ham sizga bir hurmatli bir ayol. Kim shunday bir o'ziga bir hurmatli bir ayolni, ya'ni valisi bo'lsa-da, o'sha ayolni bir fosiqqa nikohlasa, siylay rahimini uzibdi degan u ayol bilan. O'sha ayol bilan siylay rahimini uzibdi degan. Ya'ni bir fosiqqa tarbiyalashligingiz, uni bo'riga yem qilishingizda shuni siylay rahimini uzibdi deyapti. Shunda Fuzayl aytgan ekanda qo'shimcha qilib bu gapga. Hozir Fuzaylga bir kishi aytdi yuqoridagi gapni. Fosiqqa bersa shuna qilibdi degan gapni aytganda, keyin Fuzayl ibn Niyoz aytgan ekan. Kim bir shunday valisi bo'lib bir qizni bid'atchiga bersa ham siylay rahimini uzibdi degan. Va kim bid'at sohibi bilan o'tirsa hikmat berilmaydi u odamga. Hikmatlik bo'lmaydi. Masalan, ba'zi odamlar o'qiydi, lekin ilmida hikmat bo'lmaydi. Ilmdagi hikmat degani shu ilmni to'g'ri sarflay bilmaydi, to'g'ri yetkaza bilmaydi.
shu hikmat yo'qligini sababidan aytyaptiki, bid'at sohibi bilan kim o'tirsa o'sha hikmat berilmaydi unga deyapti. Agar Alloh azza va jalla bir kishidan bilsaki bid'at sohibini yomon ko'rayotganligini, bir inson borki Alloh biladi o'sha bid'atchilarni yomon ko'rishligini bilsa, men umid qilaman Alloh unga yomonliklarini mag'firat qilishligini degan, o'sha bid'atchini yomon ko'rgani uchun. Qala al-musannif, musannif aytdilarki, ya'ni Ibn al-Jawziy rahimahulloh, va qadara va ba'zu hadzal kalam, va qadara va ba'zu hadzal kalam marfu'an an Aishata. Bu gap o'zi hadis bo'lib ham kelgan ekan. Yuqoridagi Fuzaylning gapida, ya'ni Oisha radhiyallohu anhudan hadis bo'lib ham kelgan ekan. Oisha radhiyallohu anha aytdilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man waqqara sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmil islam." Kim bid'at sohibiga viqor bersa, haligini ko'tar-ko'tar qilsa-da bid'atchini, islomni buzishga yordam beribdi. Ha? Vaqqaromi? Viqor, obro' bersa deganida, shuni buyuklasa degani. Bu hadis isnodida ixtilof bor, hasan hadis deyishgan ba'zilar deyapti, lekin yuqoridagi ma'no bilan to'g'ri-da bu, ya'ni shu ma'no to'g'ri, ya'ni. Qala Ibrohim, samiatu Abu Ja'far Muhammad ibn Abdullah al-Qobani yaqul, samiatu Ali ibn Isa yaqul, samiatu Muhammad ibn Ishaq yaqul, samiatu Yunus ibn Abdul A'la yaqul, qala sohibuna, ya'ni Lays ibn Sa'd. Lays ibn Sa'd aytdi. Lays ibn Sa'd faqih Misr deyiladi. Misrda yashab o'tgan Imom Shofiy zamonidagi, hatto ba'zi ulamolar aytgan, kana afqoh min ash-Shafi'i. Bu kishi Imom Shofiydan da kuchli faqih edi. Faqat u kishining mazhabi tarqamagan. Alloh gohida ba'zi insonlarga ixlosli ravo ko'rsa, shu odamning amalini shunaligicha qiyomatga olib qo'yadi. Dunyoda odamlarga unga sano aittirmaydi ham. Nima uchun? Chunki oxiratda beradi hammasini. Bu degani u odam Alloh huzurida maqbul odam degani demagani emas bu. Ya'ni u odam masalan Alloh huzurida martabali bo'lishi mumkin. Gohida bu ixlos kuchliligidan bo'ladi. Shulay ibn Sa'd aytdilar mana. Law ra'aytu sahiba bid'atin yamshi 'ala al-ma ma qabiltuhu. Agar bir bid'atchini suvda ustida yurib ketayotganini ko'rsam ham qabul qilmayman men uni dedi. Ya avliyo bo'lib qopti, yaxshi odam ekan, demak mana suvda ustida yuryapti deb o'ylamayman deyapti-da. U sohibi bid'atmi? U narsalarga aldanmaslik kerak. Suvda ustida yuribdimi? Mana endi shunga mana Imom Shofiy aytgan ekan. Imom Shofiy o'sha yuqoridagidek Lays ibn Sa'd bilan zamondosh bo'lgan dedi-ku. Imom Shofiy aytgan ekanlarki, radhiyallohu an, innahu ma qassara. Lays ibn Sa'd yuqoridagi gapida haqiqatda hech nuqsonga yo'l qo'ymasdan gapirdi. Lekin men degan ekan, agar havoda uchayotgan bo'lsa ham qabul qilmayman. Lays hech kamaytirmadi deyapti-da, undan oshiraman ham men kerak bo'lsa demoqchi, ya'ni havoda uchsa ham qabul qilmayman deyapti. Va an Bishr ibn al-Haris annahu qol, ja'a mautu hadha alladhi yuqalu lahu al-Mirisi. Mirisi degan bir odamning o'lim xabari keldi. Bu Mirisi bir murji'ilarda imomlardan bir odam bo'lgan. O'shaning bir o'lim xabari keldi. Men bozorda o'tirgandim deyapti. Shunda Bishr ibn al-Haris aytgan ekanda, agar shu bozor sajda o'rni bo'lmaganda edi, shukr qilib sajda qilgan bo'lardim degan ekan. O'sha bid'atchi o'lganiga. Bozorda sajda qilib bo'lmaydi-da, ya'ni bozorlar axlat bo'lib yotganda oldingi zamonda, molxona, otxona bo'lib. Shu sajda qilib bo'lganda bitta sajda qilgan bo'lardim. Alhamdulillahi allazi amatahu degan. Shuni o'ldirgan Allohga hamd bo'lsin degan ekan. Hakada qulu shunda deylasizlar ham degan ekan. Qala al-musannif, hudistu an Abi Bakr ibn al-Khallal عن المروزي عن محمد بن سهل البخاري قال كنا عند القرباني فجعل يذكر اهل البدع. قرباني degan kishi oldida o'tirsak ahli bid'atlarni zikr qila boshladi. Shunda unga bir kishi aytdiki, bizga bir hadis aytsangiz shundan yaxshiroqmidi dedi. Hariga bid'atchilarni nima qilgansan ko'ra. Shunda u kishi g'azabi kelib aytgan ekanki, ahli bid'atlar haqida gapirishligim menga 60 yil ibodat qilishdan suyukli degan ekan. Odamlarni endi bu ogohlantirish uchun. Bu gap yuqorida aytilgan gaplarga teskari emas. Chunki masalan bir bid'atlar bo'ladi, xohlaylik, xohlamaylik mashhur bo'lib ketadi. Keyin shunda iloji yo'q, uni odamlarga ogohlantirib qo'yish kerak edi, rad qilib. Shuni aytayapti-da hozir berdi, ya'ni. Fa in qala qailun qad mudihati as-sunnatu wa zummatil bid'atu, fama as-sunnatu wa mal bid'a? Kimdir aytsa-ki, mana sunnatni maqtadinglar, o'tgan darsda o'tdik mana. Sunnatga ergashdi, maqtaldi. Bid'atni yomonlandi. O'zi sunnat nima, o'zi bid'at nima? Shuni bilib olaylik biz birinchi. Shu nima o'zi? Sunnat nima o'zi, bid'at nima? Chunki biz ko'ryapmizki, hamma bid'atchi ham bizning da'voyimizda o'sha o'zicha ular ham ahli sunnadanman deb da'vo qilyapti. Endi hamma shunaqa deydi-da, hamma o'zini ahli sunnadanman deydi. Aytyapmiz buni, hozir ahli sunnadan chiqarib yuborishyapti, ahli sunnani. Sufilar kelib, ahli sunnadan chiqarib yuborishyapti, qo'shishmayapti.
Bu hamma o'zi ahli sunnaman deydi. Kim o'zi ahli sunna deyapti? Fal javob sunnat lug'atda yo'l degani. Asl lug'atda ya'ni ma'nosi sunnatni nima degani? Yo'l degani. Shubhasiz ahli naql va ahli asarlar, ya'ni muhaddislar demoqchi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning asarlariga ergashgan muhaddis ulamolar va o'kishining ashoblarini asarga ergashadigan ulamolar, ular ana shu ahli sunnalar deyiladi. Kim ahli sunna bugun chiqqan, kecha chiqqan olim bo'lsa ham kerak bo'lsa, o'shani yo'liga, o'shani mazhabiga ergashib olib, shuni o'ziga asos qilib yurgan odam bo'lsa, u ahli sunna bo'lmaydi. Men degan ahli sunnaman degani bilan. O'sha Rasululloh va o'kishining ashoblarini ham jumhurini jumhuri deganda nima dedik? Jamoatini yo'liga ergashadiganlar ahli sunna val jamoa deyiladi. Bo'lmasa har bitta bir toifaga qarasangiz, o'zini sahobalardan bitta salafi bo'ladi. Masalan, sufiylar o'zlariga Abu Zarni hujjat qilib oladi. Biz bidat emasmiz deydi. Abu Zar mana shunaqa odam bo'lgan. Abu Zar haqiqatan ham junlik kiyimlarni kiyib radhiyallohu an odamlarga mutlaqo qo'shilmasdan tarki dunyo qilib, zohid bo'lib, hattoki pul yig'adigan odamlarga ham menga jahannamda kuydirib bosinglar tilla kumushlaring deb hamma ma'lumot qilib yurgan. Lekin biz ikkita sahobiyning emas, jumhurga ergashdimiz ki. Jumhur sahobalar nima qilgan? Shunaqa qilganmi? Yo'q, unaqa qilmagan jumhur sahobalar. Yoki kelib mana Hizb ut-Tahrir hujjat qilyapti. Ibn Mas'ud qiroatini mushafga qo'shilmaganda bitta sahobiyning gapini hujjat qilib olyapti. Ana shunaqangi bitta-bitta sahobiylarning muhridatlarini hamma bidatchilar ham o'ziga hujjat qilib olaveradi. Yoki mana nimalar kelib hujjat qilgan shiyalar Ali roziyallohu anhuni muhabbatini hujjat qilyapti. Yoki narigi tomonda ba'zilar narigi tomonni hujjat qiladi. Shuning uchun biz sahobalar jumhurini sunnat deymiz. Sahobalar jumhurini sunnat deymiz, ya'ni. Hum ahli sunna deyiladi. Chunki ular ana shu haqiqatda sunnat yo'lida deyiladi. Sunnat o'sha yo'l degan. Allati lam yahdus fiha hadis, unda bir bid'atlar paydo bo'lmagan sunnat yo'li bo'ladi. Hodisalar, bid'atlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sahobalardan keyin chiqqan. Nima shundan keyin chiqqan bo'lsa, ikkilani o'tirilmaydi. O'sha Rasululloh zamonida bo'lmagan ishlar bo'lsa, u sunnat emas deyiladi. Agar egalari o'zini ahli sunnaman deb da'vo qilsa ham. Bid'at nima desa, bid'at har qanday bir fe'ldan iborat bo'lmagan, paydo bo'lgan ibodat, ishlar. Ana shular nima deyiladi? Bid'at deyiladi. Avval bo'lmagan, keyin paydo bo'lgan. Endi bu bo'lmagan deganda ham shunaqa narsalarki, uni asli bo'lmagan va sifati bo'lgan bo'lishi mumkin, asli ham sifati ham bo'lmagan bo'lishi mumkin. Bid'atlar shunaqa bo'ladi-da, biz bid'at kitobini o'qiymiz degan, inshaalloh hali bu mavzular unda keladi. Hozir qisqa qilib aytganda, bid'at nima? Rasululloh zamonida, sahobalar zamonida bo'lmagan, keyinchalik paydo bo'lgan diniy ishlar. Bid'atlardagi ko'plari bid'atlarni shariatga teskari keladi, deb muxolif bo'lib keladi. Va tujibu ta'ati alayha bi ziyadatin va nuqsonin. Va o'sha bid'atda bardavomlikni keltirib chiqaradi bid'atchilar bid'ati, unga ziyoda qilib yoki shariatga noqislik keltirib. Bid'at shunaqa bo'ladi. Shariatga ziyoda qilib yoki shariatni noqis qilib, o'sha bid'atda bardavom bo'lishni keltirib chiqaradi. Ana shu bid'at nima degani? Bardavomlikda. Shuning uchun masalan bitta ikkita odam bir marta, ikki marta qilib qo'ygan ish bilan bid'atchi bo'lib qolmaydi. Bid'at nima? Tariqatun fid-din dedi-ku, dinda bir narsani yo'l qilib olinadi. Har doim masalan qilaveradi. Masalan, shuning uchun ham agar mana bu mavludchilar ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tug'ilgan kunlari yoki oylarida kelib bir Rasulullohni eslab, o'shanda bir Rasulullohga salovat aytsa, shu bilan bid'atchi bo'lib qolmasdi ular, lekin ular shuni yo'l qilib oldi. Har yil shu ahvol. Yo'lga aylanib qoldimi bir ish, tamom bid'at deyiladi. Masalan, sizni o'zingiz ham bir gohida bir shukrona bo'ldi sizga bir ish, shuning uchun bir ikki rakat namoz o'qidingiz, Allohga shukrona bo'lsin deb. Mana asrdan keyin masalan ikki rakat namoz o'qidingiz. Endi kelib olib har kun asrdan keyin shu namoz o'qishni yo'l qilib olishingiz bid'at deyiladi. Yoki qaysi vaqt bo'lsa ham ana shunaqa yo'lni aylantirib olishlik deyapti. Fa in ibtada shay'un la yukhalifu shari'ata va la yujibu ta'ati 'alayha faqad kana jumhurus salaf yakrahunahu va kanu yunafiruna min kulli mubtadi'in. Lekin hattoki deyapti baribir mana. Agar bir yangilik paydo bo'lsa, shariatga teskari bo'lmasa ham hattoki deyapti. Va hattoki odamlar shunda bardavomligini keltirib chiqarmasa ham, ko'p salaf solihlar o'shani ham yoqtirmasdi deyapti. Bitta ikki marta qilishligimda hattoki ya'ni. O'shani ham yoqtirmasdi, odamlarni har qanday bid'atchidan nafratlantirishardi. Agar shuni joiz bo'lganda ham hattoki shuni qaytarishardi. Masalan bir marta, ikki marta qilib qo'yishligi joiz bo'lgan ishlar bo'lsa ham, shuni qaytarishardi, hifzon lil asli, aslni saqlab qolaylik deb. Asl nima? Ittibo.
asli ya'ni sunnatda borini qilish. Shuni saqlab qolaylik deb baribir shu kerak bo'lsa yaxshi ishlarni ham qilmasdilar deyapti. Mana Zayd ibn Sobit shuning uchun Abu Bakr bilan Umar radhiyallohu anhumoga aytgan. Abu Bakr bilan Umar Zaydga aytgan Qur'onni jamla degan. Qur'onni jamlashgan u. Qanaqa bo'lgan jamlash? Hammadan mana unaqangi sahifalarini yig'ib-yig'ib kelgan. Shuni jamlab qo'yamiz bitta kitob shakliga keltirib deganda Zayd aytgan. Kayfa taf'alani shay'an lam yaf'alhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmagan ishni qanday qilasizlar degan. Abu Bakr bilan Umarga aytayapti Zayd buni. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu Qur'onni kitob shaklida jamlamagan. Qanday jamlaysizlar shuni deyapti. Aslida mana Abu Bakr Umar aytgandan keyin bu ish bid'at bo'lmasdi. Va ular shu dindagi bir yo'l qilib olgani ham yo'q. Va bu shariatga teskari ham emas aslida. Lekin shuni bo'lsa ham baribir sabablar o'shandan ham qo'rqardi deyapti mana. Shuning uchun ham ancha munozaralar bilan bo'lganda bu Qur'onni jamlash. Bu dalilki ular qay darajada sunnatni saqlab qolishda ittiboni aslida saqlash dedi-ku. Ana shu sunnatga ergashishga qanday muhofaza qilishgan. Lekin oxir oqibat bu ish baribir bidat deyilmadi, chunki shariatga teskari joyi yo'q edi. Yana ana isnod bilan xabar qilyapti. Abdulloh ibn Abu Salamadan Sa'd ibn Malik radhiyallohu anhu aytayaptilar. Kishi bir kishini eshitgan ekanlar. Labbayka zal ma'arij deyotgan ekan bitta odam. Allohga labbayk deyapti. Lekin labbayka ya Alloh demayapti-da, labbayka zal ma'arij deb gapiryapti Allohga. Masalan, labbayka Alloh deyishimiz kerak aslida. Zal ma'arij ham asli Qur'onda kelgan. Minallohi zal ma'arij deb kelgan u. Nima degani? Ma'arij degani osmon degani. Osmon egasi bo'lgan Alloh senga labbay deyman deyapti-da. To'g'rimi shu gap aslida? Bunday bir qo'ri to'g'ri. Lekin shu Rasululloh aytdimi shu gapni masalan? Ihrom bog'lab labbayka zal ma'arij. Yo'q. Shuning uchun aytishgan ekanki sahobalar ma kunna naqul hada ala ahdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Biz bunoqa gaplarni gapirmasdik Rasululloh zamonida degan. Shuning uchun ham aytayaptiki, mana salaf solihlar shariatga teskari bo'lmasa ham, odamlar shuni bir yangicha yo'l qo'ymagan bo'lsa ham, baribir shuni yoqtirishmasdi deyapti. Bu haligi gapga raddiyada odamlarni bidati hasanaydi, bidati sayyaydi deb chiqarib olishgan-ku. Yaxshi bidat bo'ladi, yomon bidat bo'ladi. Bunaqa gap yo'q. Hammasini sahobalar yomon ko'rishardi. Endi bunga hali Umarning ishlari teskari kelmaydi, unga hali kelamiz. Hop, keyin yana akhbarana Muhammad ibn Abil Qasim bi isnadin yarfa'uhu ila Abil Bahtari qala akhbara rajulun Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Bir kishi Abdullah ibn Mas'udga aytdiki, bir qavmlar masjidda o'tirib olishyapti shomdan keyin. Ularning ichida bir kishi o'tirib olib aytadi, "Kabbirulloh" deydi. Kaza va kaza. Palon-palon marta Allohga takbir aytinglar deydi. Mana hozirgi kunda masalan biz tomonlarda ham shuna qilib namoz o'qiladi-yu, imom namozni o'qib bo'ladi-da, keyin subhanalloh deb qo'yadi. Odamlar hamma sanaveradi subhanalloh subhanalloh 33 marta. Alhamdulillah deb qo'yadi, orqada odamlar 33 marta alhamdulillah. Allohu akbar deb qo'yadi 33 marta Allohu akbar. Shuni gapirsangiz nima men yomon ish qilyapmanmi deydi. Tasbih aytibman deydi. Odamlar tasbih aytishga undayapman deydi. Xuddi shunga o'xshagan ish. Odamlar o'tirib olganda shomdan keyin bittasi Allohga palon marta takbir aytinglar deyapti. Palon marta tasbih aytinglar deyapti. Palon marta hamd aytinglar deyapti. Shunda Abdulloh aytgan ekanki, agar o'shalarni ida ro'aytahum o'shalarni ko'rsang, shunday qilganligini meni oldimga kelib, menga bir aytib qo'ygan ularni qaydaligini degan ekan. Shunda ularni oldiga borgan ekan, o'tirgan ekan. Ular yana turib namozdan keyin shunaqa degan paytda Ibn Mas'ud ularni oldiga kelgan ekan. Ibn Mas'ud hadid odam bo'lgan, temirdagi odam deyapti, ya'ni u anaqa qattiq qo'l odam demoqchi-da. Sunnatga qattiq odam edi ya'ni. Shunda aytgan ekan, "Men Abdulloh ibn Mas'udman" degan. Undan o'zga iloh yo'q bo'lgan Allohga qasamki, bir zulm yo'li bilan bid'at paydo qildinglar degan ekan. Tasbih aytayapti bo'lmasam bular mana. Lekin, xo'p, Rasululloh shunaqa qilganmidi? Yo'q, tamom, qilinmaydi. Shuncha aytayaptiki, shariatga teskari emas hozir ularni qilayotgan ishi. Lekin shunaqa qilib qilmaganmi Rasululloh? Tamom, qilinmaydi. Hamma jamoatdagi balo hozirgi kunda shuda masalan tabliğ jamoatini ham aytdik-ku. Xo'p, da'vat bor, da'vat yo'q emas, da'vat qilish kerak. Rasululloh jo'natgan sahobalarni u yoqqa bu yoqqa jo'natgan. Lekin shunaqa qilib qilarmidi 40 kun har bir jamoatdagi odam bitta yoqqa ketish kerak. O'sha borib yana shu bir xil ish ochib olib riyoz solihinni o'qib beraveradi. Va bir xil ish, da'vatni bir ma'nosi yo'q, ochib olib quruq arbani navini o'qib beraveradi. Rasul sallam nima deganlar da'vat qilganda? Falyakun avvalu ma tad'u ilay shahadata la ilaha illalloh. Birinchi qilayotgan da'vating tavhid bo'lsin, riyoz solihinni o'qib berish emas ya'ni. 40 yildan beri borib Pokistonga da'vat qiladi, 40 yildan beri borib Hindistonga da'vat qiladi, 40 yildan borib Qirg'izistonga da'vat qiladi. Odamlar shirkka botib yotibdi. Men da'vat qilyapti odam. Ana shuning uchun aytayaptiki, mana shunaqa kayfiyat yo'qmi? Tamom, bu sunnatga muxolif deyiladi.
zulm yo'li bilan bir bid'at paydo qildinglar deyapti. Valaqad fudiltum ashabi Muhammadin sallallohu alayhi vasallam ilman. O'zlaringcha Muhammad alayhisalomning ashablaridan ilmda afzalmisizlar deyapti mana. Ya'ni shu Rasululloh sahobalari qilmagan ishlar qildinglar go'yoki bilib oldinglarmi deyapti-da. Faqala Amr ibn Utba aytgan ekan, istagfirillah. Astagfirulloh degan ekan. Faqala alaykum bit-tariq. Shu yo'lni lozim tutinglar, ana shu sunnatni lozim tutinglar degan. Valayn akhastum yaminan va shimalan la dalaltum dalalan mubina. Dalalan ba'ida. Unga chapga qarab ketaversanglar, uzoq zararga ketib qolasizlar degan. Ambana Abu Bakr ibn Abi Tohirin عن أبي محمد الجوهري عن أبي عمر ابن أبي حيات حدثنا أحمد بن معروف حدثنا الحسين بن فهم حدثنا محمد بن سعد حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري حدثنا ابن عوف قال كنا عند إبراهيم النخعي طبعاً لردم بكشين إبراهيم النخعي قال لدي إيدك برادم كيل لدي إيدك أي أبو إمران دي إبراهيم النخعي قلت يب الله كدعا قليم منك شفا برسن دي شندا وكشنو كورديك shuni qattiq yomon ko'rdi, hattoki yuzida shu karohiyatini ko'rdik deyapti. Ya'ni bu aslida sunnatda bormi? Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan borib duo so'raganmi? Sunnatda bor. Rasulullohdan borib sahobalar duo so'ragan ko'p. Lekin Rasulullohdan boshqadan shu ish sahobalarda jumhuridan sodir bo'lmagan. Duo qilib qo'ying, unday bo'laydi, duo qilib qo'ying, bunday bo'laydi, bir odamdan borib so'raverishdi. Masalan, Abu Bakr ummatning ichidagi eng iymon afzal odam. Borib sahobalardan hech ko'p naql qilinmagan Abu Bakr oldiga borishar duo qilib qo'ying deb yoki Umar oldiga borishar duo qilib qo'ying deb. Unaqa gaplar kelmagan. Shuning uchun aytayaptiki mana, asli sunnatda bor duo qilib qo'yish. Lekin shuni baribir bir bid'atga yo'l chiqib qolmasin deb yoqtirishmasdi mana deb. Tobiylar mana. Yomon ko'rdi kelib duo qilib qo'ydigan. Chunki nima uchun? Birinchidan bu duo so'ralayotgan insonni nafsiga ijob beradi. Ya'ni go'yoki o'zicha o'ylab qoladiki, o'zini o'zi men shu duosiz musajob bo'layotgan odam ekanman shekilli deydi. Odamlar kelib mendan duo so'rayapti deydi. Ana biz tomondagi domlalar ana shunaqa qilib buzilib ketgan. U bosar tusarini bilmay qoladi-yu. Odamlar shu ko'taraveradi uni. Ko'taraveradi, ko'taraveradi, o'zini bir avliyo his qilib qoladi. Hammadan bir yuqori darajali odam o'ylab qoladi o'zini, ya'ni. Ikkinchidan bu duo qilinayotgan odamga mazalla, xorlik. Ya'ni sen nimaga oson yo'lga o'tib olding? Senga duoing musajob bo'lmaydi deb kim aytdi birinchidan? Ikkinchidan nimaga shu odamga o'xshab taqvodor bo'lishga harakat qilmasdan, osoniga erishishga harakat qilasan, borib so'rab qo'yasan undan. Agar sen duo mustajob bo'lishga haqli odam bo'lsang, Alloh senga beradi, o'zing shuni haqli bo'lgin. Endi bu bilan duo so'rash bid'at demoqchi emasman, ulamolarimga ijozat bergan. Hozir bizni o'qitgan mavzuyimiz aynan shu haqida. Bid'at bo'lmagan ishlarda ham ulamolar shunda ham ehtiyotni olib turgan. Toki shu ham bid'atga aylanib ketmasin deb. Birinchi borib duo so'raydi, ertaga borib uni o'zidan duo talab qiladi. Undinga borib turib, unga ochchasiga duo qiladi. Qo'lini cho'zib, Allohga duo qilgandek unga duo qiladi-da. Mana shunaqa qilib shirkning eshigi ochilib ketadi. Maqola fi shunda aytgan ekanki, va zakar Ibrohim as-sunnata faraghaba fiha, sunnatni zikr qilib shunga targ'ib qilgan ekan. Va zakara ma ahdasahun nas, odamlar paydo qilgan ishlarni zikr qilib shuni karih sanagan ekan. Maqola fi akhbarana al-Muhammadan ibn Nasir va ibn Abdul Baqi, akhbarana Ahmad أخبرنا أبو نعيم سمعت محمد بن إبراهيم يقول سمعت محمد بن ريان يقول سمعت ذا نوني وجاءه أصحاب الحديث فسألوه عن الخطرات والوساوس أصحاب الحديث كيلب وكشدن وسوسلار خيولار حق ده سورش كنك يعني من إنسان شيطان ها خل وسوس خيولار تشهديو شنو قال الناس حق ده سورش كنك ايت كنك كي من بنا قال الناس حق ده جابر ميمان فإن هذا محدث من أبو أدم محدث ديجان mana mendan mana shunaqa namoz hadis haqida so'ranglar degan. Hattoki mana odamlar muhtojki aslida vasvasa, fikr, xayol shunaqa narsalarga. Lekin men faylasuf emasman deyapti-da. Uni borib faylasufdan so'raysizlar deyapti. Mendan hadis haqida, namoz haqida so'ranglar degan. Waro azannun alayya khuffan ahmar. Zannun degan kishi deyapti mana. Meni ustimda bir qizil mahsini ko'rdi. Qizil mahs kiyib olgan. Shunda aytdiki, "Ey o'g'lim," dedi, "bu mahsingni yechib tashla," dedi. Qizil mahsingni dedi. Chunki bu siyabu shuhroga kiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kiymaganlar buni. Siyabu shuhro degani hammani o'ziga qaratadigan qilib kiyinish. Rasululloh qaytarganlar bundan. Qip-qizil kovushchani kiyib olsangiz, masalan, hammani o'ziga qaratasiz-da. Aniga shuning uchun aytayaptiki, siyabu shuhrodan qaytarganlar, hech bir oyoq kiyimni dedi. Bu bilan nima demoqchi hozir? Bid'at kitobiga nima keltiryapti buni? Bizning yuqoridagi mavzuimiz. Ya'ni bid'at bo'lmasa ham hattoki ba'zi ishlarda salaflar qaytargan shu odamlarga bid'atni olib kelmasin deb, ya'ni.
إنما لبس خفين أسودين ساذجين. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qora oddiy sodda sazij degani sodda. Sodda bir qop qora mahs kiyganlar oddikini deyapti. Unaqa qiziq qilib sariq qilib kiymaganlar deyapti-da. Vallohu alam, shunda to'xtaymiz, yana inshaalloh bu mavzu bidat haqida davom etadi. Alloh